Hozirgi kunga kelib robotlar ixtirosi hech kim uchun yangilik emas. Biroq Buyuk Britaniyada yaratilgan yangi mexanik robot ko'pchilikni qiziqtira oldi. Navbatdagi sharhimiz shu haqda. Ushbu robot traktordan yasalgan bo'lib, uni Transformerlar filmi qahramonlarining real hayotdagi talqini deyish mumkin va u dunyodagi eng ulkan robot deya qayd etildi. Uning balandligi 10 metrni tashkil etadi. Texnikaning har bir bo'lagi traktorning ehtiyot qismlaridan yasalgan. Mexanika qadroslaganda konchi erkak qiyofasida namoyon bo'ladi. Qurilmaning taqdimotini ko'rishni istagan minglab insonlar esa maydonga yig'ilishdi.